Do'stlar, Xorazmda kiyim do'kon ochib turib, oyina necha so'm pul topsa bo'ladi va расход ini nechga bo'ladi, ko'rib chiqamiz. Do'stim, Equinox qani birinchi savol? Equinox'ı оборот tikdik. Ha. Qara, o'zi Bag'at Center'da shunday joyini, joy san sotib olib qo'ysan, necha so'm olgansan, o'zi olish necha so'm bahasi? O'rtacha shu kvadratini hozir. Xo'p, Bu yerda shu 50 ming, 60 ming o'rtoq. Do'stlar, Center bo'lgani uchun. Joyini o'zi arendasi 50 ming, 60 ming oralig'i sattizda. Keyingi savol, qara, ichini to'ldirish uchun оборот dan necha so'm pul chiqadi? Endi o'rtacha оборот a законный doldirish uchun 50 ming, 40 ming o'rtoqqa 40 ming, 50 ming bilan to'ldirsa oladi, to'ldirsa bemalol. Доход nechga oladi keyin? Доход endi har xil, sezonga qarab. Sezonda 4 ming, 5 ming topsa bo'ladi. Минимальный sezon Minimal. bo'lmagan vaqtda necha so'm topsa oladi? Минимальный sezon bo'lmoqda 2 ming, 2,5 ming. 2 ming, 2,5 ming dollar bemalol topsa bo'ladi. Undan tashqari endi qo'shimcha расход lari bor. Bilishimiz bo'yicha свет, kommunalka, gaz, ishchi. Ishchi. Keyin o'zing расход ing? O'zim расход im endi 3 million, 4 million shu. Aynan. Aynan. Do'kondan tashqari. Tashqari. Do'kondan tashqari доход lar bormi yana? Доход lar yo'q. Ha, только shu do'konni o'zi. Do'stlar, ko'rdingizlar, Xorazmda shunday kiyim do'kon ochib turib, oyina shuncha pul topsa bo'ladi va расход lar shuning bo'ladi, pastda yozib qoldiraman. Jo'xa, rahmat. Sog' bo'l. Ishlar omad.